Assalomu alaykum. Mazkur strategiyani amalga oshirishda bir necha yo'nalishlar belgilab berilgan. Xususan, innovatsion infratuzilma subyektlari tarmog'ini shakllantirish orqali startup tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash hamda yirik hajmli ishlab chiqarishni tashkil etish bo'yicha 2023-yilda respublikada jami 46 ta innovatsion infratuzilmalar tashkil etilgan. Jumladan 11 ta texnologik parklar, 4 ta texnologiya transfer markazlari, 4 ta innovatsion klasterlar, 16 ta innovatsiya markazlari va 11 ta biznes inkubator va akseleratorlar tashkil etildi. Kichik tadbirkorlikning innovatsion faolligini oshirish orqali innovatsion hududlarning ijtimoiy-iqtisodiy jadal o'sishini ta'minlash yo'nalishi bo'yicha har bir tumanning innovatsion rivojlantirish konsepsiyasi hamda chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqildi va tasdiqlandi. 2023-yilda innovatsion tumanlarda 28.9 milliard so'm qiymatga ega 28 ta loyihalar shakllantirilgan bo'lib, 6.6 milliard so'm bo'lgan 9 ta startup va 22.3 milliard so'm bo'lgan 19 ta tijoratlashtirish loyihalari moliyalashtirilgan. Bundan tashqari mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan 11.9 milliard so'm miqdorida ilm-fanga yo'naltirildi. Yoshlar texnoparklarida 10200 nafar yoshlar qamlab olindi hamda tashkil etilgan InnoX biznes inkubator dasturlari doirasida hududlarning yoshlarining 280 ta startup loyihalari shakllantirildi. Shuningdek, strategiyada o'rin olgan farmatsevtika, qishloq xo'jaligi, suv xo'jaligi, tibbiyot, arxitektura, turizm, veterinariya, energetika, metallurgiya sohalariga oid jami 34 ta spin-off korxonalardan 17 tasi 2023-yil holatiga ko'ra o'z ish faoliyatini boshladi. Mazkur 17 spin-off korxonalari tomonidan 92 turdagi yangi mahsulot hamda 68 xil xizmat ko'rsatish faoliyati tashkil etildi. Shu bilan birga mazkur 17 ta spin-off korxonalari tomonidan 300 dan ortiq ishchi o'rni yaratildi. Bundan tashqari umumiy hisobda 8.1 milliard so'mlik mahsulotlar sotilgan va xizmat ko'rsatishi amalga oshirilgan. Innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan 2023-yil davomida jami 9 ta startup loyihalar tanlovlari e'lon qilindi. Shundan 8 tasi mahalliy, bittasi xalqaro hamkorlar bilan birgalikda tashkil etildi. Umumiy tanlovlarga jami 817 ta taklif loyihalar kelib tushib, tanlovlar natijalariga ko'ra 43.7 milliard so'mlik 54 ta startup loyihalar moliyalashtirishga tavsiya etildi. Bugungi kunda respublikada 40 ta vazirlik va idoralar tasarrufidagi 200 dan ziyod ilmiy va ta'lim tashkilotlarida ilmiy darajali kadrlar tayyorlanmoqda. 2023-yilda keyingi yil uchun stajyor tadqiqotchilikka tayanch doktoranturaga, doktoranturaga va maqsadli doktoranturaga jami 5200 ta o'ringa qabul kvotasi ajratildi. 2024-yil uchun taqsimlangan kvota doirasida o'tkazilgan tanlov natijalariga ko'ra 4200 ta, ya'ni 81% kvotalar o'zlashtirildi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.